Hammaga salom. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Jo'rabek Uz Gamer kanali. Bugun qaraylarda podpisatsiya qilganlar 42% podpisatsiya qilmaganlar 57% obuna bo'lmaganlar. Nima bunday? Nimaga? Ana auditoriya ekrani mana. Без подписки. Do'stlar, iltimos. Qip-qizil knopkan bosinglar, podpisatsiya knopkasini. Videolarga layk bosinglar agar yo'qsa. Biz esa boshladik. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Jo'rabek Uz Gamer kanalida. Bugun men bizga qaysi o'yinda Jasur bilan video qilishimiz ko'rsataman. Bu Minecraft bo'lmaylar, bu Minecraft emas, bu Craft emas. Bu slabi telefonlar to'g'ri keladi, voy. Ko'p bo'lmadi. 20 megabayt oladi ko'p. Biz keyin server bizni IP'sini ham. Dunyo aytsam bo'ladi. Merbus sedini Jasur bilan o'ynatgan Merbus sedini. Fast 90 naqlama. Создать новый дополнительно. Ну. Иди Йозапс. Более. Бесконечный творческий. Создать новый мир. Полгет. Манзе. Мир Давз. И создам я. А у Таравца. Сейчас уйболет. Кулол. Да, видно, пароход уволит. 200 bo'lsa plus deb yozib qo'ysam. 100 bo'lgan minus. Bu Jasur o'zi yasaldi uyi, u har doim ham bo'lmagan. Keyin mani uyi mani bedi bo'ladi. Kim 100 bo'lsa plus deb yozsam. Короче. Beda keyin spavner zombi bu. Spavner qo'yish kerak. Ya tushish kerak. Shuni paydo bo'lgan nas spawner bo'la. Вообще стандарт тоже керак. Сундукта нарсалар. Har safar mer qilganda bir narsa bo'ladi. Ajratib bo'lmaydi. Do'stlar keyin. Mana bu zombi ham bu. To'g'ri, hozir biz yangi seed olganmiz, uni yangi mer yasaganmiz. Uni seedini faqat Jasur Uz Gamer biladi. Men bilmayman, men aytmagan. Do'stlar, shu bilan xayr, hammaga pokaa.